Assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar. Sizlar bilan yana o'qish savodxonligidan o'quvchilarni o'qishini, o'qishida nimalarga e'tibor berish kerakligini kuzatamiz. Qani o'qishni boshladik. Bahor keldi, bahor keldi, shukur saduli she'ri. Keldi bahori gul bahor, erib bitdi oppoq qor. Uchib keldi qushlar jon, daraxtlar taxta marjon. Suvlar oqar shildirab, yulduz boqar miltirab. Chumolilar yayrashar, sho'x bulbullar sayrashar. Quyosh nurlarin sochdi, atirgul G'uncha ochdi. atirgul g'uncha ochdi. Bog'da qizil lolalar, terib oling bolalar. Ana juda yaxshi. Muallif she'rda juda chiroyli ta'riflar beribdi. Yana siz she'rda rasmlarni ko'ryapsiz, rasmlarni o'rniga so'zlar qo'yyapsiz. Birinchi rasmga qanday so'zni qo'ydingiz? Keldi bahor, gul bahor, gulda qo'ydim. Gul so'zini qo'ydingiz. Faqat qo'ygan so'zingizni aytib ketavering. Ikkinchi qatorda Qor, uchinchi qator qush, to'rtinchi qator daraxt, beshinchi qatorda suv, undan keyingisi chumoli, juda to'g'ri. Undan keyin bulbul, keyin quyosh, yaxshi, oxirgisi lolalar. Juda yaxshi. Bu she'rni yodlab olsak ham bo'lar ekan, ta'til davomida. Juda yaxshi. Agar yodlab borsangiz, ustozingiz juda xursand bo'ladi. Qani endi oldingi betlarni varaqlab ko'raylikchi. Biz yana qanday mavzularni o'tdik? Qaysi bayramga ta'rif berdik? Navro'z bayramiga ta'rif berdik. Qani sarlavhani o'qingchi. Klib keldi Navruzim, juda yaxshi. Yana keyingi sarlavha. Xush kelibsan Navruz olam. Yaxshi. Qanday gap ekan? Oxirida undov belgisi qo'yilibdi. Xush kelibsan Navruzi olam deydi. His-hayajon bilan aytilyapti. Qanday gap ona tilidan o'tganmiz? Oxirga undov belgisi qo'yilsa, undov gap, his-hayajon gap deyiladi. Albatta. Juda yaxshi. Ana endi hikoyani o'qishni boshlaymiz. Bahordan eng chiroyli bayram Navruz bayrami 21-mart sanasidan kun bilan tun tenglashgan kunda nishonlanadi. Ana endi mana shu gapda nima haqida aytilyapti? Navruz bayrami haqida aytilyapti. U eng chiroyli bayram Navruz bayrami. Qachon nishonlanar ekan? 21-mart. 21-martda nima bo'lar ekan? Navruz bayrami. O'shanda kun bilan tun qanday holatga kelar ekan? Kun bilan tun tenglashgan kunda biz Navruz bayramini nishonlar ekanmiz. Davom eting. Navruz so'zi yangi kundagi degan ma'noni anglatadi va eng qadimiy bayramlardan biri hisoblanadi. Juda to'g'ri. Ana endi Navruz so'zi qanday ma'noni anglatar ekan? Navruz so'zi. Qarang kitobda. Hozir o'qidingiz-ku. Navruz hisoblanadi. Qanday kun deb atalar ekan? Qo'sh tirnoq ichida ko'rsatilyapti. Navruz so'zi qadim. Xo'p, qadimiy bayram ekan. E'tibor bering, yana qadimiy bayramni tepasida turibdi. Eslab qoling shuni. Qarang. Ruchkangiz bilan tepani ko'taring. Mana. Ko'taring o'sha. Qanday deyilyapti? Yangi kun. Ana
Demak, Navruz so'zini ma'nosi yangi kun. ana shuni eslab qoling. Tushunarlimi? Albatta. Juda yaxshi. Davom eting endi. Yurtimizdan Navruz bayrami katta tayyorgarlik bilan kutib olinadi. Yaxshi, nafas rostlab to'g'ri o'qishga harakat qilamiz. Demak, yurtimizda Navruz bayrami katta tayyorgarlik bilan kutib olinadi. Ifodali o'qisangiz, mazmuni ham eslab qolasiz. Keyinchi ko'chalar tozalanadi. nima bo'lar ekan? Ko'chalar tozalanadi ekan. Bayram uchun tozalanadi. Endi bahor keldi, har doim tozalansa ham juda yaxshi bo'ladi. Davom etamiz. Daraxtlar oqlanadi va gullar ekiladi. Juda to'g'ri, davom etamiz. Qariyalar holida xabar olinadi. Juda to'g'ri. Mana ta'tilda hamma qariyalardan, qarindoshlaridan xabar oladi, to'g'rimi? To'g'ri. Bayram dasturxonida taomlardan ulashiladi. Davom etamiz. Odamlar bir-birlariga yaxshi tilaklar bilan bildiradilar. Juda to'g'ri. Qachon bildiradi yaxshi tilaklarni? Bayram bilan tabriklaydi. Keyin hamma bir-biriga yaxshi tilaklar tilaydi. Juda to'g'ri. Davom etamiz. Sumalar hilim ko'k somsalar pishiriladi. Pishiriladi. To'g'ri davom etingda qizim. Xo'p, qanday taomlar pishirilar ekan? Sumalar halim ko'k somsa pishirilar ekan. Juda to'g'ri. Davom etamiz qizim. Bayram munosabati bilan katta sayillar O'tkaziladi. Ayrim joylarda noto'g'ri harflar qo'shib ketyapsan qizim. Ana endi o'sha bayram televizorlarda ham ko'rgansiz. Bog'larda, dalalarda sayllar o'tkaziladi. Navruz bayrami ana shunday keng nishonlanadi. Oxirgi gapni o'qiymiz. Navruz do'stlik va birlik ramziga ega bo'lgan umumxalq bayramidir. Juda yaxshi. Ana endi Navruz do'stlik va birlik ramziga ega bo'lgan umumxalq bayramidir. Bu tekstni, bu hikoyalarni qayta o'qish jarayonida siz ravon o'qishga o'rganasiz. Ana endi rasmlarni kuzataylik. Mana juda chiroyli rasmlar berilgan. Demak, Navruz bayrami mana shunday shukuhda nishonlanar ekan. Siz ta'tilda bu hikoyani yana qayta takroran o'qing. Chunki maktabga borganingizda Navruz bayrami qanday bayram ekan desa, siz ta'rif berishga mana shu tekstlarni, mana shu hikoyalarni o'qish jarayonida sizda juda xotirangizda mustahkamlanib boradi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.